eritmalar oltmish to'rtinchi test to'rt yuz milllitr bir yarim malarli kaliy gidrosulfid va ikki yuz milllitr kaliy sulfit eritmalari aralashtirildi ushbu eritmaga ikki yuz milllitr kaliy gidroksid eritmasi qo'shilganda eritmadagi kaliy gidrosulfid konsentratsiyasini konsentratsiyasi nol besh mol taqsim litrgacha kamaydi eritmaga qo'shilgan kaliy gidroksid eritmasining konsentratsiyasini hisoblang birinchi to'rt yuz ga ikki yuz milllitr qo'shilsa eritma olti yuz millitr bo'ladi dastlabki eritmada gidrosulfitni molini topa olamiz faqat 0.4 litr eritmada konsentratsiyasi 1.5 bo'lgan ya'ni 1.5 mol taqsim litr demak buni hisoblaydigan bo'lsak 0.6 mol kaliy gidrosulfit bo'lgan endi kaliy gidroksid kaliy sulfit bilan reaksiyaga kirishmaydi mana bu kaliy sulfit bilan reaksiyaga kirishmaydi chunki kaliy sulfit o'zi ikkita kaliyni biriktirgan sulfit qoldig'i boshqa kaliyni biriktirmaydi kaliy gidrosulfitdagi vodorod o'rniga kaliy almashinishi mumkin o'sha uchun kaliy gidroksid bilan reaksiyaga kirishadi demak kaliy ikki so uch moddasi hosil bo'ladi va suv hosil bo'ladi demak endi nol olti mol kaliy gidrosulfiti bor edi qanchadir mol kaliy gidroksid qo'shildi biza uni bilmaymiz noma'lum mo konsentratsiyasi berilmagan to'rt yuz milllitr bor edi 200 yuz qo'shildi unga yana 200 yuz milllitr qo'shildi 2 marta 200 yuz milllitrlik eritmalar qo'shildi natijada 800 yuz milllitrlik eritma hosil bo'ldi 0.8 litr degani bu konsentratsiya bo'lsa 0.5 gacha kamaydi 0.4 mol qoldi degan endi dastlab nol bor edi nol mol bor edi nol bo'lib qolgan bo'lsa nol ga reaksiya kirishgan u uchun nol mol a gidroksid qo'shilgan bo'lishi kerak 0,2 mol kaliy gidroksid 200 ml millitrli eritmada bo'lsa 0,2 ni bo'lishim kerak 0,2 ga ya'ni 200 ml 0,2 nol litr degani va 0,2 mol bu degani 1 mol taqsim litr bo'lgan konsentratsiya C variant